Bilasizmi, kitob o'qigan odam bilan gaplashsangiz maza topasiz. Gaplar o'rnida, ko'p gapirmaydi, ko'p kulmaydi. Terilganda marvaritdagi gaplar. Kitoblar zamon to'lqinlari uzra sayohat qilib, avvalgi ummatlarning qimmatli tajribasini ko'tarib yurgan kemalardir. Ming yillardan beri yozilib kelayotgan kitoblar bor. Ming yillik tajriba turibdi. Kitob o'qiysan, shu tajribaga ega bo'lasan. Esingdan chiqmasin. Seni kimligingni sen nimani o'qiyotganing belgilaydi. Esingdan chiqmasin, seni kimligingni sen nimani o'qiyotganing belgilaydi. Endi hech narsani o'qimayotgan bo'lsang-chi, boshqalarning aqlli fikrlarini o'qir ekansan, o'zingning ham aqlli fikrlaring uyg'onadi. Demak, kitob o'qishlikda bir xatar bor. Aqlli bo'lib qolishlik xavfi bor. Aqling ishlab ketishlik xavfi bor. Qarang, boshqalarning aqlli fikrlarini o'qiganingda o'zingni ham aqlli fikrlaring uyg'onadi. Shuning uchun kitob o'qima, birodar. Ehtiyot qil o'zingni. Kallang ishlab ketmasin.